Barchaga assalomu alaykum. Mana Gorilla Drift'ni ham 4-bosqichiga yetib keldik. Hozir men sizlarga trassalar haqida ma'lumot beraman. Bugun ikki trassa bor, Pro va Street trassalari. Hozir mana ekranda ko'rib turganinglar bu Pro trassa bo'ladi. Hozir men sizlarga tushuntiraman. Mana start bu yerdan boshlanadi. Kelib, mana bu yerda o'zi mana bu yerdan sahnalashtirish. Startdan kelib, bu yerdan o'zi sahnalashtirish boshlanadi. Mana birinchi klipping zonalar, mana bu klip zonalarga tushib borish kerak. Bu yerda o'zi finish. Mana bu yerda o'zi finish. Endi mana bu yerda sudyalar beradigan ochkolar mana qaysi klipping zonaga qancha ochko berishi, ugulga qancha ochko berilishi, liniyaga qancha, stilga qancha ochko berilishi mana bari yozib qo'yilgan. Bu bizning Pro trassamiz bo'ladi. Hozir men sizlarga Street trassani ham tushuntirib o'taman. YouTube'da, TikTok'da, Instagram'da kuzatib borishinglar mumkin. Biz kanalimiz UzAvtosport deb yozsanglar chiqib keladi. Ko'rib kuzatib boringlar. Hozir men Street'ni ham tushuntirib o'taman sizlarga. Bugungi bo'ladigan driftni ham syomkalar hammasini tashlab boraman. Ko'ringlar, kuzatinglar, tomosha qilinglar. Xullas, bu trassamiz esa mana bu trassamiz Street bo'ladi. Street trassa bu yerda start xuddi o'sha joydan boshlanadi. Endi sahnalashtirish mana bu yerdan boshlanadi. O'tgan trassamizda где-то mana bu yerlardan boshlanardi. Proda bu yerda sahnalashtirish bu yerda boshlanadi. Mana birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi mana klipping zonalar. Bu yerdan, mana bu yerdan уже bu tomonga qayrilib, mana 7-8-klip, mana ichki klipga tushib, keyin mana 9 tashqi klipga tushib, mana bu yerda mana qaytib burilib, yana chiqib mana 13ga kelib, bu yerda уже finish bo'ladi. Xullas shu yo'nalishda ketadi, mana tushungan bo'lsanglar, bu yerdan kelib aylanadi, qaytib bu yerdan burilib, yana kelib mana 13ga borib chiqib ketadi. Xullas bu street trassamiz bo'ladi. Streetda mana xuddi o'sha ochkolar mana qaysi klip zonaga qancha ochko berilishi, liniya o'sha Prodagilar mana 40, ugul 30, stil 30. Xuddi shunga qarab sudyalar ochko berishadi. Bu bizi mana shu street trassamiz bo'ladi. Boshimdagi do'p esa albatta biz do'p O'zbekistondan kelib qatnashadigan o'zimiz sevimli komandamiz Do'pitimni do'pisi hozir menga berishdi. Xullas, Do'pitimni silkasini qoldiraman, kirib podpisatsiya qilishinglar mumkin. YouTube'ga, TikTok'ga, Instagram'ga kirib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. UzAvtosport.